hududlarning jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosi doirasida Toshkent shahrida ham ko'plab ishlar qilinyapti. Shu bilan birga kamchiliklar ham yo'q emas. O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi tomonidan Toshkent shahri tumanlarida joriy etilgan 4 ta sektorning o'tgan vaqt mobaynidagi faoliyati o'rganilib, sarhisob qilindi. Mavzuni Sergeli tumani misolida davom ettiramiz. Sizni kommunal sohadagi muammolar qiynamoqdami? Tadbirkorlik faoliyati bo'yicha yoki ishga joylashish masalasida to'siqlarga duch keldingizmi? Endi yo'l yurib, navbat kutib vaqtingizni zoya ketkazmaysiz. Mahallangizda, uyingizga yaqin joyda tashkil etilgan sektor shtabiga kelasiz va sizning murojaatingiz tuman hokimi boshchiligida prokuratura, ichki ishlar boshqarmasi va soliq inspeksiyasi rahbarlari tomonidan o'z vaqtida va samarali hal etiladi. 4 ta sektor rahbarlari mana hammamiz birgalikda bir jon bir tan bo'lib prezidentimiz aniq vazifa qo'ygan. Mana shu aniq vazifalarni biz yo'l xaritasiga jamlab, mana shu jildlarda kam ta'minlangan oila bo'ladimi, nogironlar bo'ladimi, boshqa iqtisodiyot muammolari bo'ladimi, ijtimoiy muammolar bo'ladimi, mana shu har bittasini manzili va ro'yxatini ham shakllantirib, inventarizatsiyani yanvar oyida o'tkazganmiz. To'g'ri, mana shu kamchiligimiz ham juda ko'p. Bu kamchiliklarni mana rahmat Hisob palatasi o'zini mas'ul xodimini biriktirib berdi tumanga. Ular bilan birgalikda hujjatlarni shakllantirish bo'ladimi yoki tizimni shakllantirish bo'ladimi, shunaqa bir bevosita hamkorlikda ishlab, hozir hamma hujjatlarimizni kamchiliklarini bizga ko'rsatishdi, buni to'g'irlab, mana hozir aniq yetib o'tgandek aniq yo'l xaritasiga egamiz. Bizning oldimizda qo'ygan vazifa amalga oshadi deb va'da bersa bo'ladi. Buning uchun endi kunu-tun ishlashimiz kerak. Mamlakat taraqqiyotiga xizmat qiluvchi yangi tizim, uning asosiy maqsadi aholiga ko'makdosh bo'lish, uzoqini yaqin qilish, muammolarni eshitib, tegishli tartibda yordam berishdir. Bugungi kunda aholidan tushgan murojaatlarimiz o'tgan yili o'sha 1-dekabrgacha bo'lgan holatda 3 oylik yurish davomida 13 mingdan oshiq xonadon o'rganib chiqildi, uyma-uy yurib. 1176 ta muammo aniqlandi. 1176 ta muammodan 957-tasini joyida hal qildik. Qolgan muammolar bo'yicha o'sha tuman xaritasi qilingan yo'l xaritasi, shahar yo'l xaritasi qilinib, mutasaddilarga berganmiz. Ushlar bo'yicha hozir ishlayapmiz. Aholidan asosan tushadigan muammolarimiz, birinchisi uy-joyga bo'lgan talablar ko'p. Uy-joyga muhtoj xonadonlarimiz bor, ular kelib yo'l so'rashadi, qanaqa qilsak, qanaqa murojaat qilsak, kimga murojaat qilsak, shu uyga ega bo'lamiz. Ikkinchisi, sog'liqni saqlash, tibbiyot bilan bog'liq muammolarimiz bor. Bu muammolar ham o'z navbatida kimdir o'sha kasalxonaga yotish masalasidan davolanishini, kimdir nogironlik aravachasiga muhtojligi to'g'risida. Monitoring xulosasiga ko'ra, Sergeli tumanidagi 4 ta sektor faoliyatida ham boshqa tumanlardagi kabi kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Jumladan, belgilangan hujjatlarni rasmiylashtirish, uyma-uy yurish guruhlari ishini tizimli tashkil qilish, xonadonlarni o'rganish natijasida aniqlangan muammolarni o'z vaqtida hal etish, ijrosini nazoratga olish ishlari talab darajasida yo'lga qo'yilmagan. Shu jumladan, tuman prokuraturasiga biriktirilgan shu 2-chi sektordan bir kamchiliklar aniqlangan. Shu muqaddam tuman prokuraturasi tomonidan tashkil qilingan shu sektorda eski sektor binosida faoliyat yuritayotgan bu yuritayotgan edik. Hozirgi kunda shu tekshirish kelgan vaqtda ayni o'sha ta'mirlash ishlari vaqtida tekshirish bo'ldi. Shu sababli biz asosiy qilayotgan ishlarimizni ko'rsatish imkoniyatimiz bo'lmadi. Hozirgi kunda o'sha sektorimizni barcha zarur jihozlarni jihozlab, sektor faoliyat o'z faoliyatini to'liq darajada boshlagan. Undan tashqari shu aniqlangan Yorqin hayot mahallasida aniqlangan kamchiliklar, shu 20-chi, 25-chi, 10-chi uylar podvallarida aniqlangan shu suv oqish holatlari aniqlangan bo'lgan. Bu barcha kamchiliklar bartaraf qilinib, hozirgi kunda hech qanday muammo mavjud emas. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlari bilan belgilangan shu loyihalarni amalga oshirish bo'yicha kelib chiqqan 20 ta murojaatlardan hozirgi kunda 12 tasi bo'yicha o'zimizni munosabatimizni bildirib xat bilan chiqdik. Hozirgi kunda shahar hokimining qarori chiqib, respublika komissiyasiga taqdim qilingan hujjatlar taqdim qilindi.
ularga barcha tadbirkorlik subyektlariga hozirgi yer ajratish masalasi ko'rib chiqilyapti. Shu yaqin kunlarda komissiya qarori asosida ushbu tadbirkorlik subyektlariga yer ajratish masalasi hal bo'ladi. Shuningdek, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'yicha ishlar bugungi kunning ustuvor vazifasi hisoblanadi. Bugungi kunda mana 1.5 oy ichida 40.5% ga jinoyatchilik, umumiy jinoyatchilik bizga kamayishga erishdik. Hisob palatasi tomonidan sektor shtabini tekshiruv o'tkazilgan. To'g'ri, tekshiruv natijasida bir necha kamchilik aniqlangan. Bu kamchiliklar birgalikda bartaraf etildi. Qisqa muddatda o'zimiz uchun to'g'ri xulosa qildik. Reja dasturi ishlab chiqildi. Shu reja dasturida kamchilik bartaraf qilamiz. Bitta mahallada 35 ta, 32 ta dom tashkil etsa, har bitta xonadonga kirib, har bitta fuqaroga kirib, qanaqa masalalar bor, nima muammo bor. To'g'ri, muammo ko'p chiqadi. Haqiqatan har xil masalalar chiqamiz. Bizga tegishli masala o'zimizda mana shu sektorda hal qiladigan bo'lsa, biz hal qilamiz. Yo'q bo'lsa mana tuman hokimimiz bor, yordam beradi, tuman davlat soliq inspeksiya bo'yicha prokuratura bo'yicha har bitta savolni biz o'sha birgalikda hal qilamiz. Bundan tashqari agar o'zimizni tumanni hal qilmasak, biz o'sha bu Toshkent shahariga rahbariyatga murojaat qilamiz. O'sha bitta muddatda 2 hafta yoki 1 oy ichida masala hal bo'ladi. Sergeli tumanidagi 39 ta mahallada 204 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Hozirda uyma-uy yurib aholi bilan uchrashuvlar asosida dolzarb muammolarni aniqlash ishlari izchillik bilan davom ettirilmoqda. Kamchilik va muammolarni bevosita joyida hal etish choralari ko'rilyapti.